Alisher Navoiy 18 ming olam oshibu agar boshimdadir g'azali. 18 ming olam oshibu agar boshimdadir, ne ajab chun sarvu nozim 18 yoshindadir, desa bo'lg'aykim yana ham 18 yil husni bor, 18 yoshinda buncha fitna kim boshimdadir. 18 yil dema, 180 yil o'lsa o'ldirur, husn shohi ul balolar kim ko'zi qoshimdadir. Hayrat etmon husni naqshidaki har hayratki bor, barchasi izid taolo sun naqqoshimdadir. Tan anga simu ichinda tosh muzmar ko'ngliddin, aqlg'a yuz hayrat ul oyning ichu toshindadir. May ketur ey muhki yuz hayrat aro qolmish masih, bul ajablar kim bu eski dayr foshindadir. To Navoiy toki ul oy furqadiddin bahri ashk, har qachon boqsang quyosh aksi aning yoshindadir.